Assalomu alaykum. Masjidni oldida joyim bo'lsa-da, shundoq azon eshitilib tursa zo'r bo'lardi degan akalarimiz uchun bizada zo'r taklifimiz bor. Ko'kcha masjidni oldida noturar joyimiz sotilyapti. 1,3 sotu noturar, 2 sotudan oshiq turar joy. Tayyor biznes yo'lni yuzida. Bu yoqqa qarab ketsanglar, Shofezga olib ketadi. Bu yoqqa qarab ketsanglar, Ko'kcha masjid. Keyinchalik bu joyimizni 6 qavat qilib qursanglar bo'ladi. Hozir ichida ijarachilari bor. Noturar joyimiz unchalik hozirgi kunda katta maydonga ega bo'lmagani uchun arenda pullarimizni unaqa ko'p pul berishmaydi. Lekin tayyor biznes, keyinchalik qurib, bitib qurib arendaga berishga yoki sotishga yaxshi variant. Egalariga pul juda zarur. Реальный klientga kelishtirib berib yuboramiz. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Nomerlarni qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.